Assalomu alaykum. Yangilas o'rganayotganda darslarimizda tabiiyki sizlarda biron-bir savol chiqishi mumkin yoki guruhdoshlar bilan boshqa o'rganayotgan bolalar qizlar bilan birgalikda guruhda muhokama qilib bir-birimiz bilan tajriba almashib o'rganish yaxshiroq tuyulishi mumkin. Aynan shu uchun biza Mohir Festda umumiy guruhidan tashqari o'rganayotganlar uchun alohida Telegram guruhi ochganmiz. Buning uchun sizlar unga kirishni quyidagicha tartibda amalga oshirishingiz mumkin. Kursni mana kirish qismida intro darsini ko'rgan bo'lsangizlar, sekin birma-bir olib kelamiz. Intro darsini ko'rdinglar, baho berdinglar, keyingi dars tugmasini bosamiz. Keyingi darsga o'tdik. Bunda platformadan foydalanish bo'yicha qo'llanma bor. Yana bir bora ko'rib olsangizlar zarar qilmaydi. Keyingi darsni bosamiz. Bu yerda savol so'rash va muhokama bo'yicha qo'llanma, ya'ni umumiy qanaqadir savollaringiz bo'lsa darslarda tezroq javob olish uchun va shu jarayonni osonlashtirish uchun qo'llanmamiz bor. Videoni ko'rib ko'rasizlar. Keyingi darsni bosdik. Endi mana mana shu ko'p so'ralgan savollar javoblariga link. Ya'ni bir qancha vaqtdan beri darsimiz davom etayotgan bo'lsa, unda ko'p so'ralgan savollar bor. Mana mana shu tiga, mana ko'rib turibsizlar, linkga bossanglar, u o'sha faylga kiradi va uni ichidan o'qib olishingiz mumkin. Hozir bunga temay turamiz. Pastga tushib, keyingi darsni bosdim. Mana bu yerda ko'rayotganingizdek, Telegram guruhiga qo'shilish degan darsimiz bor. Bu guruhga qo'shilishga link berilgan. Tagida mana savol so'rash qoidalariga rioya qiling, ruhiylarga hurmatda bo'linglar deb eslatma berilgan. Mana mana bu yerda yozilgan linkimiz bor. Aynan shu narsani bosaman va Telegramga o'tib olaman. Telegramga o'tganda sizlarda mana shu bizani aynan dars jarayonida foydalanadigan guruhimizga qo'shilishga ruxsat so'raydi. Join grupa bosamiz. Bir daqiqa, mana Telegramda join qildik. Mana bu ko'rib turganingizlar shu guruh bizani umumiy darslar uchun ochilgan guruhimiz hisoblanadi. Guruh ichida muhokamani osonlashtirish uchun yangi Telegramdagi yangi imkoniyat topiklardan foydalanganmiz. Shuning uchun Telegram dasturlarini eng yangi versiyasiga o'tkazib olganingizlar yaxshi. Hop, raqamli yorimgoh mana shu guruhga ichiga kiradigan bo'lsangizlar, uning ichida bir qancha guruhlar bor ekan. Ularda mana bu yangiliklar muhimda yangi xabarlar berib boriladi. Undan keyingi umumiy qismida umumiy savollarni so'rashingiz mumkin. Choyxona degan bemalol off topic qiladigan guruhimiz bor. O'sha yerda erkin gaplashishingiz mumkin. Agar saytga oid biron-bir muammolar bo'ladigan bo'lsa, saytga oid texnik masalalar degan guruhga kirasizlar, bu yerda xabar yozishingiz mumkin bo'ladi. Undan keyin agar sizlar maktab uchun moslashtirilgan darsda o'qiyotgan bo'lsangizlar, bunga kirasizlar. Bemalol mana o'qishingiz mumkin. Masalan, mana kirish bo'limidaman deb tanlab qo'ydim. Kattalar uchun, barcha yoshdagilar uchun kursga kirgan bo'lsangiz, mana bu guruhga kirdinglar va bu guruh ichidagi muhokamalarni ko'rib, savollarga javob olib davom ettirishingiz mumkin. Odatda biron-bir vazifa berilayotgan bo'lsa darslarimizda, masalan, barcha kursda o'qisangiz mana shu joyga, agar maktab yoshdagilar uchun kurs olgan bo'lsangiz, mana shu pastdagi guruhimizga xabaringizni yozib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Savol yozish bo'yicha ham aytganimdek, oldingi darslarda qo'llanma berilgan, shunga rioya qilishingizni so'raymiz. Kurs ichida ko'rishguncha.